Bugün kündə Yaşnobotmanın 58-də məxalləsində 72 mindən ziyad xonadon mavcud bulub, ularda 255 mindən kubroq aholi istiqomat qıladı. Tumanda məxalləbə işləş tizimini təşkil etiş üçün vazirlik və idoralar cəlb qılıngan. Nəticədə cari ilinin 9-ci fevraldən 27-ci fevral günügə qədər 5100-dən ortaq xonadon urganıldı və 2200-dən ortaq momo anıqlandı. Ularning 67-tasi ijobiy hal qilindi. Tahlillarga ko'ra, aniqlangan muammolarning aksariyati moddiy yordam ko'rsatish, ish bilan ta'minlash, sog'liqni saqlash, uy-joy bilan ta'minlash, uy-joyini ta'mirlash, ijtimoiy himoya, elektr ta'minoti, ichimlik suvi, gaz ta'minoti, kredit olish hamda tadbirkorlik masalalari bilan bog'liq. 10 ta oliy ta'lim muassasalari jamoalari ham bugun o'zlariga biriktirilgan mahallalarni rivojlantirish, mavjud kamchiliklarni bartaraf qilish maqsadida tuman hokimligi, sektorlar hamda mutasaddi tashkilot va korxonalar bilan hamkorlikda tizimli ishlar olib borishmoqda. Dastlab tuman hokimiyatida aniqlangan muammolarni bartaraf etish bo'yicha mas'ullar tomonidan ishlab chiqilgan yo'l xaritalari taqdimoti o'tkazildi. Oliy ta'lim muassasalari mutasaddilari ularga biriktirilgan hududlardagi ijtimoiy iqtisodiy muammolarning yechimi, infratuzilma bilan bog'liq muammolar, ishsiz yoshlar, ijtimoiy himoyaga muhtoj aholiga ko'mak berish borasida o'zlarining takliflarini bildirishdi. Vazirlik vakillari, sektor rahbarlari takliflarni tinglab o'z fikrlarini bildirishdi. Oliy ta'lim tizimidagi 10 ta oliy ta'lim muassasalarini bevosita Toshkent shahridagi Yashnobod tumanida joylashgan mahallalarga joylashgan fuqarolarning ijtimoiy iqtisodiy muammolarini o'rganish bo'yicha bizlarga mana shunaqa bir ishonch topshirganini bizni jamoamiz juda quvontirdi. Biz mana qariyb 10 kun bo'ldi mahallabay tizimida ishlayapmiz. Har bitta oilaga kirib boryapmiz. Bir marta emas, ikki martada kirib boryapmiz. Ular bilan suhbat o'tkazyapmiz, so'rovnoma o'tkazdik. Shunaqa bir ijtimoiy fikrlar shakllandiki, bugun mana shu O'zbekistonda shu jumladan bizga biriktirilgan Yashnobod tumanidagi 5 bola mahallasidagi 344 xonani har bittasi kirdik. Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida biz o'rganib chiqqan oilalarda aksariyatida muammolar shundan iboratki, tema daftariga kirish, oilalar daftariga kirish, yoshlar daftariga kirish, ularning mezonlarini o'rganib tushuntiryapmiz. Juziy ta'mirtalar bo'lishlari bo'yicha bir ta'minlab berdik. Bugun aniqladikki, kvadrat metr o'lchab chiqdi, 500dan ortiqroq kvadrat metrda mahallaning yo'llari eskirib qolgan. Biz buni hokimiyatga chiqarganimiz yo'q. Bizni Toshkent davlat iqtisodiyoti o'zimizning byudjetdan tashqari mablag'larimiz yetarli. Biz mavozi tegishli Toshkent tumaniga, demak, shartnomalar tuzib qo'ydik. Ertadan olib qo'yib isigandan keyin biz bu yo'llarni ta'mirlab beramiz. Shu bilan birgalikda mahallaning o'zida kutubxona tashkil qilib berdik. Kutubxonaga 100dan ortiq kitoblarni olib borib qo'ydik. Bugun mahalla agar bizga imkoniyat bersa 10 ta tikuv dastgohini mahallaga olib borib beramiz. Ya'ni o'sha yerdagi 7 ta ishsiz deb ko'rsatilgan, biz Urganch doirasi biroq ko'proq ishsiz soni ko'proq chiqdi. Bugungi o'tilayotgan ta'limotda ham mana shu 10 ta oliy ta'lim muassasasi o'zaro tajribalarni almashib olyapmiz. Demak, boshqa oliy ta'lim muassasasi qanaqa imkoniyat, qanday yondashyapti yoki bizda qanday? Ulardagi muammolar bizda bormi? Ular qanday yechim beryapti? Faqat haligi u tashkilotga telefon qilib, bu tashkilotga telefon qilib, mana bunaqa muammosi bormi yoki imkoniyatni qanday izlasa bo'ladi? Bu bo'yicha tajriba bo'lyapti, juda yaxshi mana bu taqdimotlar bo'lyapti. Misol uchun tumanning Alimkent mahallasida ish qizg'in, ko'p qavatli 28-chi uyning yonidagi bolalar maydonchasi avvallari bir ahvolda edi. Toshkent arxitektura qurilish instituti jamoasi tomonidan hozir bu yerni risoladagidek holga keltirish ishlari olib borilyapti. Bu mahallaga kelganimizda rais bilan uchrashib, bu ikkinchi sektor rahbari bilan birgalikda yo'l xaritasi qilib oldik. Yo'l xaritasida asosiy mana shu mahalladagi kamchiliklarga nazar tutdik. Bundan eng asosiy kamchiliklardan mana shu hududdagi daraxtlarga shakl berish, undan tashqari mana shu mahallaning taklifi bilan bolalar maydonchasini joriy ta'minlash ishlarini belgilab oldik. Undan tashqari bizni institutimizdagi 4 ta fakultet bor, 4 ta fakultet dekanlarini, professor o'qituvchilarini har bir oilaga, har bir xonadonga kirib, ular bilan gaplashib, ularning muammolarini o'rganib, o'zimizga yozib, yana ishchi guruhiga ham muammolarni tashlab beryapmiz. O'zimizdan qo'limizdan kelgan muammolarni joyida bartaraf etib kelyapmiz. Santexnika priborlari yoki elektr chiroqlari yoki boshqa kommunal sohalarda o'zimizda mutaxassislar bor. O'sha mutaxassislar yordamida amalga oshirib kelyapmiz. Bundan tashqari institutimizning xotin-qizlar qo'mitasi raisi, psixologlarimiz, yoshlar bilan ishlash xodimlarimiz birga kelib, o'sha yerda temir daftarda turadigan, ayollar daftarida turadigan xonadonlar bilan tanishdik. Ularga qo'limizdan kelgancha yana yordam berishga bu yerga hozir mana shu tumanning kommunal sohalaridagi obodonlashtirish, tuman gaz, elektrosit va boshqa xodimlarini biriktirganmiz.
birgalikda ishlarimiz davom etadi. Muxtor Ashrafiy nomidagi mahalla markazida Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti jamoasi tashabbusi bilan kimyo va ingliz tili to'garaklari tashkil etildi. Unda universitetning malakali ustozlari mahallada istiqomat qiluvchi yoshlarga dars berishmoqda. Ta'kidlash lozimki, kurslar mutlaqo bepul. Dars jarayonlari zo'r o'tiladi, o'qituvchim to'g'ri tushuntirib o'tib beradi. Misol uchun agar nimadir tushunmay qolsa, boshqatdan yo'l yo'rig'i bilan yaxshilab tushuntirib beradi. Shu orqali bizani e'tiborimizni jalb qiladi. U misol uchun boshqa o'qituvchilarga qaraganda yaxshiroq tushuntiradi. Ana o'quvchilarning tilini yaxshi topadi. Ingliz tilini qiziqadi, o'shancha o'rganadi. Keyin ingliz tilini bilgan odamga hamma yo'li ochiq bo'ladi. Texnologiya yo'nalishida bo'lsa ham, eng yuqori texnologiyalar ingliz tilida. Keyin misol uchun o'qishga topshirmoqchi bo'lsa, chet elda o'qishlar hammasi ingliz tilida. Mana shu ingliz tilini yaxshi o'rganib olgandan keyin jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetiga topshirmoqchiman. Xorij yo'nalishi bo'yicha Oxford universitetiga topshirish niyatim bor. Bundan tashqari universitetning Taekwondo fakultetida tahsil olayotgan, o'z yo'nalishi bo'yicha qator yutuqlarga erishgan yoshlar har haftada mahallaga kelib, o'zlarining mahoratlarini namoyish qilishadi. Bu esa mahalla yoshlarini sog'lom hayot tarziga, sportga bo'lgan qiziqishlarini oshirishga sabab bo'lmoqda. Muxtor Ashrafiy mahallasida har haftaning shanba kuni sport kunini tashkil qilganmiz. Mahallada uyushmagan yoshlarni jalb qilib, mana shu yerda qolaversa o'zimizning O'zbekiston Milliy universiteti sport majmuasida yoshlarni taklif qilyapmiz, o'zimizga jalb qilyapmiz. Albatta, bugungi kunda iqtidorli yoshlar ko'p. Bu yoshlardan biz saralab yaxshi-yaxshi sportchilarni yetishtirishimiz mumkin. Bularning orasida albatta kelajakda nafaqat O'zbekiston, Osiyo, balki jahon chempionlarini yetishtirib chiqish imkoniyatiga ega bo'layapmiz. Mahalla bolalarida qiziqish juda ham yuqori, aynan sportga. Chunki bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida olimpiya sport turlarining rivojlanishi bu albatta yoshlarimizni yana qiziqishini orttirdi. Shirnobod mahalla fuqarolar yig'inining Murg'ob ko'chasida yer ostidan o'tgan quvurlardan suv sizib chiqishi oqibatida muntazam ko'lmak hosil bo'lardi. Bu muammo aholini bir necha yillardan buyon qiynab kelgan. Mazkur mahalla Toshkent moliya institutiga biriktirilgandan so'ng muammoni bartaraf qilishga kirishildi. Jurabek mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan ko'p qavatli 3-uy 44-chi xonadon egasi ruhiy nosog'lom. Uning uyi bir necha yillardan buyon qarovsiz yashab bo'lmaydigan ahvolga kelib qolgan. Hozirda mazkur xonadon ta'mirlanmoqda. Bevosita mahalla va ishlash tizimini oladigan bo'lsak, bu aholining muammolarini o'rganish maqsadida Toshkent davlat transport universiteti vakillari, professor o'qituvchilari bevosita hozirgi paytda Jurabek mahallasida xonadon uyma-uy yurish orqalik muammolarini o'rganyapti. Bu yerda turli xil muammolar, ijtimoiy sohadan tortib tibbiyot sohasigacha muammolar yuzaga kelayotganini ko'rishimiz mumkin. Ayrim muammolarni joyida hal qilish imkoniyati paydo bo'layapti. Ayrim muammolar esa vaqt talab etadi va tegishli idoralar bilan birgalikda ushbu muammolar yechimi hal qilish tomon yo'naltirilyapti. Shunday masalalardan bittasi shu hududda joylashgan 3-chi korpus 44-chi xonadonda yashash sharoiti, qoniqarsiz ahvol kelib qolganligi sababli ta'mirlash tashabbusi bilan chiqdik hamda mahalla vakillari bu narsani qo'llab-quvvatlab ana shu ishlarni tashkillashtirdik. Shu bilan birgalikda hozirgi paytda aholiga universitet tomonidan psixologik yuridik yordam berish masalalari ham yo'lga qo'yilgan. Bundan tashqari mahalla markazida fuqarolarga tibbiy hamda psixologik yordam ko'rsatish uchun mutaxassislar jalb qilingan. Psixolog maslahatlari, tibbiy ko'rikdan o'tish uchun tibbiyot xodimlari yo'naltirilgan, mahallamiz aholisi uchun qulaylik yaratilib berilyapti. Hududlarda muammolarni bartaraf etish ishlari davom etmoqda.